Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh aziz birodarlar. Men bugun Ispartadagi erkak o'quvchilar yotoqxonasini obzorini sizlarga qilib bermoqchiman. YouTube'da ko'rdim, ko'proq ruscha, inglizcha yoki turkcha obzorlar bor ekan. Men esa bugun sizlarga o'zbekcha obzorni qilib o'tmoqchiman. Demak, boshladik. Mana bu bizning xonamiz 1312. Har bitta xonani yonida mana bu tarzda qutilar mavjud. Ya'ni chiqindi solish uchun. Mana biz xonaga kirdik. Kirish joyida chap tomonda mana bu tarzda oyoq kiyimlarni qo'yadigan javonlar mavjud. Har bitta javonga raqamlar yozib chiqilgan, ya'ni o'quvchilar adashmasliklari uchun. Meni raqamim 4. Mana bu yerda oyoq kiyimlarni ko'rishingiz mumkin. O'ng tomonda esa mana bu tarzda juda katta shkaf mavjud kiyimlar uchun. Mana bu meni shkafim. Albatta oyna ham mavjud bu yerda. Yuqori qismida esa yana bitta shkaf mavjud. Bu shkafdan 4 ta, bu xona 4 kishilik bo'lganligi sababli bu shkafning to'g'risida esa mana bunday kirish joyi mavjud. Bu yerda hojatxona va vannaxona bo'lib, mana bunday qo'l yuvish uchun jihozlar, bu yerda ham shkaflar mavjud. Ichkariga kirib borishimiz bilan kiyim yechish uchun yana bir alohida joy va bu yerda esa o'quvchilarni har biri uchun alohida dars qilish joylari. Bu yerda ham albatta raqamlar mavjud. 3, 2, 1. Meni raqamim 4 bo'lganligi sababli mana bu mening jihozlarim. Bu yerda dars qilish uchun joy. Pastda esa rozetka ulash uchun plaglar ham mavjud. Bu yerda yana bir shkaf. Endi bu yerdan to'g'risidan yana bitta eshik va bu eshikdan kirishimiz bilan bizning yotoqxonamiz. Bu yerda o'rtada bitta xolodilnik, har bitta o'quvchiga alohida shkaf, har bitta shkafda uchta nimalar. Bu esa yotoq joyi. Har bitta yotoqning ustki jihozlari ham aynan shu yurtga tegishli KYK, ya'ni Krediy va yurtlar kurumi. To'g'risi turk tilini hali o'rganmadim, kelganimga endi 3 kun bo'ldi. Shunday qilib obzor shu tarzda. Xona juda keng va 4 kishiga bemalol yetarli jihozlar, sharoitlar mavjud.